Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga uy sharoitida qaymoqdek mazali qatiq tayyorlashni ko'rsatib beraman. 2 litr sutimizni olib, mana 2 litr sutni olib, yaxshilab pishirib olaman. Pishirish asnosida orasida kovlab-kovlab turish kerak, aralashtirib turish kerak, toshib ketmasligi uchun. Mana yaxshilab aralashtirdim, ko'pirib chiqdi. Albatta toshib ketmasligi kerak, mana qaynab chiqdi. Ana endi sutimizni sovutishga qo'yaman, mana sovidi. Bir ozroq olib, kichkina barmog'ingizni qo'yib, 8 gacha sanashingiz kerak. Qo'lingizni kuydirmasligi kerak. Ana o'shandan keyin uyutishni boshlasangiz bo'ladi. Bir choy qoshiq qatiqqa mana ozroq sut qo'shib aralashtirib oldim. 2 litr sut bo'lgani uchun bir choy qoshiq to'ldirdim. Agar 1 litr sut bo'lsa, yarim choy qoshiq qilasiz. Mana aralashtirib olgandan keyin iliq sutga qo'shib aralashtirdim. Kesilmasligi kerak. Mana buna qilib, mana yaxshilab aralashtirib oldim. Mana endi idishlarga qo'yib chiqaman. Menda 2 litr sutdan 6ta 250 gramlik bankachalar to'ldi. Mana qopqoqlarni yopib 4-5 soat tindirib qo'yasiz. 4-5 soat tindirib qo'ydik. Mana tindi. Men 4 soat tindirdim. Shuning uchun suyuq, kefirdek suyuq shirin bo'ldi. Toshdek qattiq bo'lishini xohlasangiz, 5 soat tindirishingiz mumkin. 5 soatga ham qo'yishingiz mumkin. Undan keyin xolodilnikka olib qo'yamiz. Xolodilnikka olib qo'ygandan keyin mana mana bunaqa bo'lib tayyor bo'lib chiqadi. Toshdek bo'lib qotadi. Mana qattig'imiz tayyor bo'ldi. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishni maslahat